boshqatdan rekord qilamiz. Ha, biz hozir buni endi nimani o'rganamiz bu mavzuyimizda? Bu mavzuyimizda mana bordim, ro'yxatga chiqib ketib qoldim. The Priority Index degani bor, ya'ni bu yo'llarni muhimlilik darajasini aniqlash. Bizda hozir misol uchun boya ko'rdik, 2-3 xil yo'l chiqdi. Qaysidir eng uzun vaqt ketadigan kritikal yo'l bo'ldi, to'g'rimi? Demak, bizda hozir 3 xil, 4 xil yo'l bo'ladi. Ya'ni 22 kunlik, 28 kunlik, 30 kunlik yo'llar bo'ladi. O'shanda biz o'sha qaysi yo'llar qanchalik muhimligini mana shu formula orqali topsak bo'ladi. Bundan bilsa bo'ladi, o'zi kritikal yo'l 100% chiqadi. Chunki u kritikal yo'lsiz iloji yo'q. Biz chunki 30 kun ichida полный hamma ish bitadi. Bu degani eng muhimi o'sha 30 kunlik ish bo'ladi. O'shaqa narsani aniqlash bo'ladi. Hozir sizlar anig'ini tushunasizlar, nima xohlayotgan, nima bo'lishini. Hop, formulani yozdik. Hozir mana aytayotgan quyidagi jadvalga qarab loyihaning umumiy davomiyligini, ya'ni muhim kritik yo'lni hisoblang. Yo'llanganini muhim, ya'ni yo'llarning muhimlik darajasini boyagi yo'l bilan va straight line distribution usuli orqali ham anaqa topinglar. Uni ham hozir keyingi formula, uni keyin o'rgatamiz. Hop, A'dan keyin biz B bilan nima qilish mumkin ekan dedim. Mana mana bu yerda biz boshladik. A 4 kun ekan. Mana oldingi ish A'dan keyin B va C bor. Va mana bu yoqqa bitta C'ni chiqardim. C ham 8 kun ekan. Hop, B'dan keyin nima bo'lyapti? D bo'lyapti. B'dan keyin D'ga davom etyapmiz. D nechi kun ekan deymiz? 6 kun ekan. D'ga C'dan keyin Y ekan. Mana C'ga keldim. Mana Y. Y'imiz 7 kun. Hop, D va Y'dan keyin D va Y'dan keyin nima bor ekan bizda? F bor ekan, 5 kun ekan. F 5 kun. Va Y'dan keyin bizda nima bor ekan? G bor ekan. Pastga qilamiz. Y'dan keyin G bor ekan. G'imiz 3 kun. Va G'dan keyin H bor ekan, to'g'rimi? Oldin G, keyin H bor. Bu degani G'dan keyin H bor. H'imiz 6 kun. Bundan keyin hech bo'lmaydi. Bu degani nima bo'ladi? Finish bo'ladi. Bundan F'dan keyin yaxshi bo'la olmaydi, bo'ldi, finishga ketadi. Tushundinglar mana. Endi bizani yo'l hozir qanaqa bo'ladi? Hop. Biz endi yo'llarni ajratib birinchi. Endi qaraydigan bo'lsanglar, birinchi yo'limiz misol uchun mana. Hamma yo'llar, bunda hamma yo'lni topishimiz kerak. Hozir kritik yo'lni ham topamiz, lekin birinchi hamma yo'lni topishga majburmiz bunda. Chunki hamma yo'llarni muhimlik darajasini hisoblab ko'rsatib bering degan. Shuning uchun mana A'dan boshladik. A, B, D, F ga keldim de chiqib ketdim mana finishga. Bu degani A, B, D, F bo'ldi birinchi yo'limiz. Keyingi yo'lni ko'radigan bo'lsak. Endi A, C, E'ga kelyapmanda tepaga chiqib ketyapman mana F'ga. Chunki bu yerdan ham yursam bo'ladi-yu. A, C, E, F. Keyingisi. A'dan kelyapman, yana C'dan o'taman, E'dan o'taman, yana pastdan ketsam bo'ladi-yu. Bu yoq ham bor-ku. Shuning uchun bu A, C, E, F, G, H. Endi buni hisoblaydigan bo'lsak, necha kunga to'g'ri keladi buni hisob kitobi? A, B, D, F. 4, 6, 10, 16, 21. 21 kun. A, C, E, F. A, C, 4, 8, 12, 19, 24. 4, 8, 12, 19, 25, 28 kun bo'ldi. 28 kun. Bu degani qaysi kritik yo'l bo'ladi? Kritik yo'limiz oradagi bo'ladi. Kritik yo'l. Bu bo'ldi mana. Eng kattasi, to'g'rimi? Kritik yo'l bo'ldi. Endi kritik yo'lni topdik. Endi bizga aytyaptiki, ma'lum narsasini top ber deyapti, ya'ni yo'llarning muhimlilik darajasini. Biz qanaqa topamiz bu narsani? Qaranglar, pastdan ishlab ketaveramiz. Alfa minimum nimaga teng bo'ladi? Alfa minimum qanaqa topiladi? Alfa minimum mana bu yerga yoza qoling. Oz.
Adaş Tamam. Tamam, indi anılar sana kanak işleyemez. Yani bu konuyla ilk derecelerin topuş kanak yeter. Bir de ilk halette biz işlerimizde tork edelim. Yani önümün daha aktörüydük. Bazı ateş konuşalım. Elektrik bölüyelik. ACEGF ateş bitim mantıklı. Doğru mantıklı. Ateş bitim. Ama uşanın hiç kim vardı? Tor 8, 7, lakin tor kısabla gemene. 9, 17, 24, 24. Bu tor lakin. Mamdaki der değil. Mane. Abi indi. Kritikal yolu taptık. Yeni mamlar sana hesablaştır başlayalımız. Böyle kanak hesablanır. Bak. Alfa minimumu kanak tapamız. Alfa minimum ne diyeyim burada? Alfa Bak. Alfa minimum diyeyim burada. Kritik en uzun yol kaçmış? 28 mı? 28'den kritik yoldan yani Mehmet'te müdahale kritik yoldan ayrışımız kere en kop vakti ketedigen yani en uzun yolge en uzun vakti bu degani kritik yolumuz 28 en uzun yolam 28 bu degani 0 bo'ladi bu har doim 0 bo'ladi bundoq qarasanglar alfa max nima deyim bo'ladi kritik yoldan ayrışımız kere en kısa vakti. En kısa vakti. Bu 28'dan ayrışımız kere bölen neticene 21 gün eken. 21 gün. Bu da yani 7 gün bölen. 7 bölen. Şimdi bitti kanaka kısa bölen deseyle bu her bitti joyda. Her bitti joyda bitti deyim bölen. Kritikal yoldan ayrışılı. O şey soralı otken yol. Yol vakti. Bu da yani alfa minimum yol vakti. En uzun vakti alfa minimum alfa max uzgan bitti. Bu ne uçun? Şimdi alfa hop kayısı uçun alfa mamını yaşlı dedik. Yaşlı uçun uzağız topşumuz gereği. Yaşlı uçun mi diyeyim buladı? Alfa yaşlı diyeyim buladı. Ha, bunu korotken bu şeyle bir. Bir minus. Bettamız ne çeki deyin? Bette kritik yönümüz 28 mi? 28'den 21 ayıramız yani. Bu da yani 7 diye. Yani. 28 ayrı 21 bölü. Minus 0 getin. Taksım. Alfa maksimumuz ne çeki deyin? 7 getin. Minus bir ağı ne çeki deyin? Alfa minimum 0 getin. 7 ne yani yani tepeden 7 kalır. Pastayım 7. Bu da yani 7 ne gibi olsaydı 1. Birden 1 ayıradık ne olur bu? 0 bölü. Yani birinci yolumuz yani bu konu ile derecesi 0 faiz. Yani. Çünkü o en kişinesi de bu. Şimdi yani kendisi kok yotilik. Kok. Alfa ikkin topa digen bu şey. 1 minus 28'dan yani ne için ayıramız? 28 ayrı 24 ayrı 0 taksım 7 ayrı 0. Alfa 2 teyim oladı. 1 minus 4 taksım 7 beraber Öteyim böyle de ha. Tor bölüngen yetti. 0 bütün tor 128 eken. 0 bütün tor 128. Bu da yani
42,8 foiz degan bu muhimligi darajasi. Endi o'zimizni kritik yo'lni topadigan bo'lsak, kritik yo'l qanaqa muhimligi darajasi? Alfa 3 deylik. Nechi bu? 1 minus 28 ayrı 28 ayrı 0. Bu yerda 7 ayrı 0. Nima bo'ladi bu? 1 minus 0 taqsim 7 0 bo'ladi. Bu degani 1 ga teng, bu degani 100 foiz degani. Bu degani muhimligi darajasi qaysi biri eng katta ekan? Demek alfa 3. O'shanda bu alfa 3. Keyin muhimlik darajasi bo'yicha pastga qarab ketyapti. Alfa 2. Pastga qarab ketyapti. Kichkina katta bo'lishi kerak u va anaqada. Yashildagi alfa 1 yo'limizda mana. Ya'ni barcha hisoblash yo'limiz critical index degan yo'l hisoblash yo'l turiga kiradi. Shundaylar, ya'ni hamma yo'lni hisoblab olishimiz kerak, biz majburmiz. Kritik yo'l olamiz, alfa minimumda nima qilamiz? Kritik yo'ldan mana shu yo'ldagi eng qisqa yo'lni ayiramiz, eng uzun yo'lni ayiramiz. Alfa maxda critical yo'ldan max yo'lni ayiramiz. Bu yani eng max 28 0 bo'ladi. Alfa max har doim anaqa bo'ladi. Uzr, adashib ketdim. Alfa max topish uchun eng uzun critical yo'ldan eng qisqa vaqtda ayirishimiz kerak bo'ladi. Anaqa inobatga olsanglar, bu yerda bu o'sha qaysi so'ralayotgan yo'l bo'lsa, o'sha so'ralayotgan yo'l hisoblayotganda kritikal yo'ldan ayirib ketaverasizlar bu yerda. Shu bu degani mana alfa 3, alfa 2, alfa 1, ya'ni eng muhim, o'rtacha va kerakli degandek gap. Xo'p, endi mana mashina o'zini, xo'p, biz hozir hozir bo'lma. Endi hozir boshqasini ko'ramiz. Boshqasi endi line distribution degani bo'yicha yechishni ko'ramiz. Hop, hozir man anni ishlagan bo'lsam. Endi bunda endi boshqa yo'l bilan hisoblanadi. Straight line distribution yo'li bo'yicha hisoblashimiz kerak bo'ladi. Bu ham oddiy, unaqa qiyin emas. Hozir ko'ramiz. Hop. Birinchi anaqalar qoraylik. Ishlash jarayonlarini qolsak, mana bu narsani bilamiz. Predecessor bo'lsa, anaqa oldingi bo'ladi. Bu degani A'dan oldin hech bola bo'lmagan. Bu degani ular startda turibdi degani. Hop. Mana buni o'tkazaylik bu yoqqa. O'ktamadi. Farq yo'q. Mana A bo'lib qoldi. Endi mana A'dan boshladik. A'da nechta turibdi? 6 kun ekan. B ham startdan boshlangan. B u 5 kun. Mana A'dan keyin S bo'lgan. Tarjima bo'ladi oldingi degani. A'dan keyin S bo'lgan. S va U 6 kun ekan. S'dan keyin D bo'lgan. D U 8 kun ekan. B'dan keyin Y bo'lgan. B'dan keyin Y 5 kun ekan. Y'dan keyin F bo'lgan. 2 kun ekan bu. Va bular nima bo'lyapti? O'sha to'g'ridan to'g'ri finalga qarab ketyapti. Final bu yog'i o'sha start bo'lyapti mana. Bizda hozir ikki xil yo'l bor ekan, ya'ni A C D'ni ko'radigan bo'lsak nimaga teng bo'ladi bu? 6 6 8 12 20 kun ekan. B A F bo'lsa bu necha kun ekan? 12 kun ekan. 12 kun. Bu degani critical yo'limiz ma'lum bo'ldi. Critical yo'l. Endi straight line distribution'ni biz ko'radigan bo'lsak, bu ya'ni anaqasi bu. Adashmasam, necha kunga kechiktirish mumkin bo'lgan narsasi bu. Ya'ni necha kunga kechiktirish imkoni bo'ladi bizda.
Biz hozir qaysi yo'lni kechiktirishimiz mumkin? Faqatgina bini, chunki aytib o'tdimki, kritikal yo'lni hech qachon kechiktirib bo'lmaydi. Lekin undan kichkina vaqtda bitadigan ishlarimizni kechiktirishimiz mumkin. Hozir o'sha kechiktirish yo'lini anaqasini ko'rib chiqamiz. Ani toshniyrog'ini ko'rib, toshniyrog' emas, sal ehtimolliyrog'ini ko'rib chiqsak bo'ladi. Xo'p. Ya'ni necha kun kechiktirishimiz mumkin? BEF lar. Boya qaysi yo'llar muhimligini darajasini o'rgandik. Hozir endi o'sha muhimligi kam bo'lgan yo'lni necha kunga kechiktirishimiz mumkin? Har bitta operatsiyani o'sha narsani qo'yamiz. Bora esingizda bo'lsa 2 kun, 2 kun, 8 kun dedim-da, lekin bitta 2 kunni ishlatib yuborsak qolgani yo'q ketadi, to'g'rimi? Hozir mana shu mana misol uchun farqi necha kun bo'ldi? 8 kunmi? Shu 8 kunni BEF ga necha kundan bo'lgani ma'qul degan narsa. Buni 8 3 ga bo'lib yozmaysiz, u oddiy bo'lib qoladi. Iloji boricha yaqinroq yozadigan bo'lsangiz, misol uchun bunga 2 kun, bunga 2 kun, bunga 4 kun qilishingiz mumkin-da. Uni jarayonlar va hozir biz o'sha mana shu anaqa kunni bo'lishini o'rganamiz. Xo'p, birinchi bo'lib qiladigan ishimiz total fork topishimiz kerak bo'ladi. Ya'ni umumiy fork topishimiz kerak bo'ladi. Bu nima ekan bo'ladi? Critical yo'ldan o'sha yo'lni ayiramiz, eng kichkina yo'lni bu 20 dan 12 ayirsak bu 8 kunga teng bo'lib qoldi. Endi bizda qaysini kechiktirishimiz mumkin? Faqat ma'lum yo'lni kechiktirishimiz mumkin. Kechiktirish mumkin. Ya'ni 8 kunga kechiktirishimiz mumkin. Endi 8 kunni qanaqa bo'lish kerakligi o'sha narsani ham o'rganamiz. Birinchi mamnaq formula qo'llaniladi. FB, ya'ni FB deylik mana, chunki bu birinchi B aniq formula. Va menga B'ni duration kerak bo'ladi, ya'ni necha kun ketishi va o'sha yo'lni umumiy yo'l anaqasi kerak. Nima edi? Duration, ya'ni DB plus DE plus DF va chiqqan javobni man ko'paytirib qo'yishim kerak. Total float. Bundoq qilay, chalib qolmay. Total float. Bu temirlar qanaqa bo'ladi? Duration bu, ya'ni B necha kunga anaqa duration necha kun? 5 kun ekan. 5 bo'laman. Bular общийisi 5 plus 5 plus 2. Ko'paytiraman 8 ga, chunki umumiy 8 ku bu. Hop, 5 ni bo'ladigan bo'lsak necha bo'ladi bu? 5 taqsim 12 ko'paytirilgan 8 bu teng bo'ladi 3,33 kunga. Ya'ni shu kunga bugun ko'z anaqa qilishimiz mumkin. Yani mana shu kun sanga 3,33 kun. Bundan oshig'ini bermaymiz, tushunyapsizmi? Ya'ni 8 kunni to'liq bermayapsiz, faqat B ga mana 3,33 kun sanga yaxshiroq. Mana shundan ishlat, bo'ldi. Mana shungacha kechiktirishing mumkin degan talab qo'yamiz. F I ga qo'yadigan bo'lsak D I bo'ladi. Yana boyadagi yo'l bo'ladi. O'sha polni o'sha yo'lni umumiy anaqasini yozishga. Critical yo'lni biz kechiktira olmaymiz, chunki biz critical yo'l uchun biz hisoblanmaydi bu. D I. Hop, necha bizda? 5. 5 plus 5 plus 2 ko'paytirilgan 8. Bu ham teng bo'ladi 3,33 kunga. Endi F topadigan bo'lsak, bu teng bo'ladi DF DB plus DE plus DF. 2 kunga teng. Past plus 5 plus 2 ko'paytirilgan 8 teng bo'ladi. Hop, 16 taqsim 12 bo'lsa, bu salkam 4,33 bo'ladigan bo'lsa, 3,33, 3,33, 6,66 bo'lsa, bu degani 6,66 bo'lsa, ya'ni 2 qavat 2 dan 60, 1,34 bo'ladi. 1,34 kun. Bu degani mana B uchun mana 3,33 kun, san maksimum shu kungacha anaqa kechiktirishi mungkin. I mashingacha kechiktirishi mungkin, F mashingacha kechiktirishi mumkin. Bo'ldi. Agar bu mana 2 kun bo'lib ketadigan bo'lsa, allani kunni yeb qo'yayotgan bo'ladi. Shuning uchun mana shunaqa narsa bu, ya'ni straight line distribution, ya'ni o'sha subtropical teskislarni, ya'ni o'sha muhim anaqa yo'llarni, o'sha kechiktirish mumkin yo'l bo'lganlarni, ya'ni o'sha yo'llarni bundoq qaraganda qanchaga kechiktirish mumkinligini bu yerda ko'rib chiqishimiz kerak bo'ladi va shu yo'l orqali hisoblanadi. Ya'ni yo'l topilgan bo'lsa float qilinadi, ayriladi maks kritik yo'llarni uzun anaqani va uni har bitta bosqich uchun ko'paytirib hisoblab chiqiladi. O'shanda mana shuncha, ya'ni bu eslab qolinglar, mana straight distribution. Shunga teng. Xo'p, boshqasi
Yarımcı bo'ldi, xudo xohlasa. Bugungi shu, endi xudo xohlasa ertaga soat 10'larda o'tamiz, xudo xohlasa qolgan mavzu masalalarni obedgacha ulgurganimizcha. Yoki xudo xohlasa nasib qilsa kechqurun rang qilamiz, shanba kuni kechqurun yoki ertasi kuni yakshanba kuni kun bo'yi qilishga harakat qilamiz. Ma'muriy videolari final playlistiga joylanadi.